Poraxo'rning tavbasidan qo'rq. Hayot insonga bir marta beriladigan bebaho ne'mat. Berilgan umrda kim qanday yashab o'tishi odamning fe'l-atvoriga bog'liq. Kimlardir o'zidan yaxshi nom qoldirish uchun yashasa, ayrim shaxslar mug'ombirlikda umrguzaronlik qiladi. Toshkent shahar Olmazor tumanida yashovchi fuqaro Shahrisabz tumanida o'ziga tegishli avtomashinani 2023 yil 17 fevral kuni spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda hujjatlarsiz boshqarib yurgani tuman ichki ishlar bo'limi, jamoat xavfsizligi xizmati, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi, profilaktika katta inspektori tomonidan aniqlanadi. Profilaktika inspektori sarxush haydovchiga qonuniy chora ko'rish uchun huquqbuzarlikka oid to'plangan hujjatlarni Shahrisabz tumani ichki ishlar bo'limi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi bo'linmasiga bildirgan orqali yuboradi. Vaziyat bunday jiddiy tus olishini kutmagan haydovchi 2023 yil 20 fevral kuni ish hujjatlarini ko'rib chiqishga mas'ul bo'lgan Shahrisabz tumani ichki ishlar bo'limi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi bo'linmasi, yo'l patrul xizmati inspektori katta serjant Komil Hasanovga uchrashadi. Suhbat davomida fuqaro yo'l patrul inspektoriga avtomashinasini jarima maydonidan chiqarish va holat bo'yicha boshqa yengilroq turdagi huquqbuzarlik uchun ma'muriy bayonnoma tuzish taklifi bilan murojaat qiladi. Albatta, ish xamirdan qil sug'urgandek hal bo'lsa, naqd 400 AQSh dollari berishini ham gap orasida qistirib o'tadi. Fuqaroning bu taklifini tinglagan yo'l patrul inspektori unga bu xatti-harakati qonunga zid ekanligini aytib, obdon tushuntirsa-da huquqbuzar unamaydi. Natijada inspektor tuman ichki ishlar bo'limi rahbariyati nomiga bildirgi bilan murojaat qilib, fuqaroga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'raydi. Natijada holat yuzasidan tezkor tadbir o'tkaziladi. 2023 yil 20 fevral kuni Shahrisabz shahrida joylashgan jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi bo'linmasi binosida fuqaro katta serjant Komil Hasanovga 400 AQSh dollari miqdoridagi pulni pora tariqasida berayotgan vaqtida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasining Qashqadaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda Shahrisabz tumani prokuraturasi xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Poraxo'rning tavbasidan qo'rq, mug'ombirning yig'isidan deganlardek fuqaro endi qilmishining mohiyatini tushunib yetgan bo'lsa ajabmas. Buyuk mutafakkir bobomiz Mahmud Qoshg'ariy tamu qapug'un achar tovar, ya'ni pora do'zax eshigini ochar deya bejizga izoh qoldirmagan. Bundan ko'rinadiki, pora berish va olish nafaqat jamiyat uchun, balki insonning o'zi oxirati uchun ham salbiy hodisadir. Halollikni shior bilgan ichki ishlar organlari xodimining oqilona qarori tufayli qonun ustuvorligi ta'minlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Shahrisabz tuman bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.